Devam edin. Kontaktku bu. Yaxshi, nima bermadi nimadir. O'zi anavi anaqa shunday tegib qaytadan ko'tariladigan kontakt qilish kerak. Shunday, ha, bittalik nima. Ha, qo'l bilan shunday bosib qo'yib yuborsa. Уже qizidi, уже boya. Qizib ketdi, конечно. Bo'ldi. Mana. O, Ushlab Ishladi. Yo'q, e? Ha, Yo'q, bosilsa uni. Yonib ketadi. Ha. Ha, значит, anavi tegib tegmay qo'yayotgan ekan. Yaxshi unda. Bo'ldi. Mana. Oldingi uydagi. Mana shunday qildi uzoqdan olmadi. Yaqindan ol. Mana bu tomondan olish kerak. Mana bu yerdan yaxshi ko'rinadi. Ha. Ha. Bitta artishi narsalar olib qo'yish kerak emas. Chiqdi. Мусор larni olib tashlang bitta. Ha, chiroyliroq qilsin, video uchun. Video-ku. Так, hozir ko'raylikchi. Ana, yopishib olib qolibdi. Endi ko'raylikchi. Oba. Mana. Чётко. Ushlab tursa yaxshi. Ushlab tursa bo'lmaydi, erib yopishib qoladi. Qoladida bu. Bo'lmaydi. Ana. Mana.